Captiva 4 avtomobili sotiladi. 2018 yil ishlab chiqarilgan. 26 ming dollar aytilyapti. Barterlar bilan ham gaplashsa bo'ladi, barterga ham. Rangi mokra asfalt rang. Toza, kraskasi toza. Uni balonlari ham yangi turibdi. Probegi ham ko'p yurmagan. Ko'ramiz ichida probegda. Orqalari Maşina orqa tonirovka qilingan, orqa oynalar, orqa yon oynalar, super salon, koza. Avtomat karobka. Abagrefsi denna. Probegi necha edi? 34 ming kilometr yurgan probegi. Ikkilamchi savdo ham bo'ladi deyapti. Telefon nomer necha edi? Alisher aka, telefon nomer necha edi? 90'lik. 90'lik. 522. 522. 22. 22. 23. 22. 23.